Assalomu alaykum qizlijonlar. Evanus kanaliga xush kelibsiz. Qizlar, bugun sizlar bilan birgalikda yana o'sha yo'qolib va nihoyat dostavka bo'lgan zakazimni hozir birgalikda ochib ko'ramiz. O'tgan safargi zakazlarim ko'rgan bo'lsanglar, u ham uzoqda kelgandi. Bu ham xuddi o'sha. Prosta kech qolib keldi, lekin olgani vaqtim bo'lmasdan mana 2 kun 3 kun bo'ldi olib kelganimga, lekin mana haligacha ochganim yo'q. Vaqtim bo'lmadi video qilgani. Nimagadir may oyida, may oyini o'rtasida aprel oyidagi zakazlarimni sizlarga ko'rsatyapman. Bunaqasi hech qachon bo'lmagan to'g'risi. O'shaning uchun aytaman sizlarga pochta Rossiyaga dostavka qilmanglar deb. Nimagaki albatta qanaqadir problema bo'ladi. Hozir mana ochib ko'ramiz-da buni. Hozir korobkani ochib oldik. Boshida o'zi mana ko'ryapsiz, mana gapimiz botdi. May oyini katalogi. May oyi katalogini bilasizlar, o'zi duxilarni bemalol hidab ko'rsa bo'ladi qizlar, mana shu ichidan chiqmasin. Endi zakazlarga keladigan bo'lsak, zakazlarga keladigan bo'lsak, mana bunaqa shampun zakaz qilgandim o'tganda. 419 rubldan edi. 700 mg'ligi. Hozir shunaqangi afsuslanyapman. Ikkita zakaz qilmaganimga hozir ikkita klientlar so'rashyapti, o'sha oldingi narxdan bo'lsa olamiz deb. Afsuski, hozir may oyida juda ham qimmat chiqqan. Bu o'zimizga qoladi. To есть o'zimga zakaz qilganman buni. Mana buni esa klientim zakaz qilgan. Bu nabor bilan bo'lish kerak adashmasam, hozir ko'rsataman. Ha, mana. Mana bunaqa sivritka bilan. Qizam juda arzon ekan, mana 778 rubl, 780 rubl deylik. Vot shunaqa sivritkasi va shampun, balzam, shunaqa naborni olgan qizlar, juda ham arzon. O'tgan oy shampunlar juda arzon chiqqan edi, bu oy qimmat. Hozir betga qo'yib olaylik. Keyingi zakaz meni o'sha sevimlik maskalarimdan biri. Mana bu mana maska soch to'kilishini to'xtatadigan. Mana shundan o'zimga zakaz qilganman. Bu bechora ontar to'ntar bo'lib ketibdi. Shunday keyguncha buni qaranglar mana. Endi hidi вообще mana уже ochishimga o'sha gupillab ketdi. Rasa ham zo'rda maska вообще super. Shunaqangi yoqadi. Уже ishlatmadim, chunki sharoit bo'lmadi zakaz qilgan to'g'risi. Nima desam bo'ladi, ishlatmay qo'yganligimga уже sochim to'kirishni boshladi qizlar. Men shuni ajoyib juddagan foydasini bilaman. Shu maskani ishlatishimga уже nima deydi, sochim to'kilishi kamayadi. Bu safar bu mana bu shampun, bu qarayman mana восстановленияda. Lekin ko'pchilik mana bu nimani maqtashyapti, pitaniyani, ya'ni ishlatganingizdan keyin sochingizni silliq qilib qo'yar ekan. Mana shu shampunidan ishlatib ko'rgim keldi. O'zi asli bilasizlar, mana bu seriyasidan olardim. Bu safar shampunni o'zgartirdim, lekin maskani shuni oldim. Вот mana zakazlar mana shu novinka dushidan probnik podarkasiga hisob qo'yishibdi. Keyin yana sivritka. Bunaqalar menda juda ko'p bilasizlar, oy podarkaga keladi. Va bu zakazlarimga menga mana bu krem podarkaga kelgan mana. И soch uchun sivritka. Вот mana shu uchalasi atiga 200 rublga menga shak podarka bo'lib kelgan. Hozir bularni betga terib olamanda yana narsalarimni chiroyli qilib sizlarga ko'rsataman podrobno. Mana qizlarjonlar, hozir buni bunday qilib terib olsak to'g'ri bo'ladi. Mana bu shampun o'zimga. Mana bu shampun mana nabori bilan bitta klientimga. Mana buni, mana bunisi. Sivritka вообще zo'r dahshat. И пробниклар подаркага келган ва mana bu krem bilan sivritka menga podarkaga kelgan. Mana bu mana o'zimni zakazim mana. Mana qizlarjonlar, aprel oyidagi eng oxirgi zakazlarimdan mana shular. Video agar sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosinglar qizlar. Ko'rsatmasam ham bo'lardi bu zakazni, lekin sizlar bilan bo'lishgim keldi. YouTube ga qo'ygim keldi. Oxirgacha erinmasdan men bilan ko'rganingiz uchun rahmat, kattakon hammalarga. Xayr.